Yok. Karpalı olmasın. Zaten de etsem insan ağır abad çünkü. Ağır abadsın etin. Ne doğru. Şimdi bunu uğlaqqa biz tayarını asmaz. Bu peytlerim, özümün minadırgan peytlerim keladi Xudo xolasa, unamiz. Nasip edemiz, solamiz. Uloq ko'pkarda kelishuvlar asosida to'ylarning oxiriga marra qilganmisiz? Bir chempionda bir marra solimga qancha pul oladi Karim Polvon? Biz o'zi ko'pkari qiroli bitta bo'ladimi? Sariq karishkani olishim sababi siz menga hamma zo'r bu qovurmaydi-ku? So'raganmiz, bermaganda. Eting qaysi biri? Boshqa buyil men fikrim parlament kuchliroq qilsa kerak. Borib ko'rib bilib olib kelganmiz bo'lsa, sizdanchi siz tepasida bo'lgansiz, narxi unchalik eslashni ham xohlamayman, esimdan chiqarib yuboraman ko'proq. Sizga berilgan eng katta sovg'a. Endi chetdan ko'rganlar endi har xil ko'rinishi mumkin, hamma. Bizda lekin vodiyda unaqa narsa kam fashdi yo'q. Iltimos qilganligiga takani keyin berdim. Ko'p shov-shuvlarga sabab bo'lgan edi. To'g'ri. Bu gapingizga qarama qarshilik emasmi? 10tadan bittasi tortib borib solishi mumkin. Lekin uzoqqa bormasa kerak. Zo'r ot bo'lsa minaman deyapsiz. Siz o'zingiz toyligidan tarbiya qilib, zo'r ot darajasiga chiqasigan otingiz bormi? Aqlimda zo'r to'g'imlayman deb ayta olmayman. Tojikistonning ko'pkari qiroli kim? Nesli'ye gittim, Nesli'ye taşıdım. Bu soru yüzden doğru. Demek tallo.